keling. Assalomu alaykum. So'rab ham o'tirmasam kerak, kimga muxlislik qilasiz, kimga qo'shiqni aytasiz deb. Xo'sh, aniqa to'g'rimi? Boshqa variant o'shigini. Jasur Subhanovni qo'shig'ini aytmoqchiman siz shoman. Voy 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 voy. Abu G'aybullayev bu. Ha, ustozim bu qo'shig'ini. Voy G'aybullayev. Fan klubni almashtirish kerak. Abu, bo'li akasi bo'lsa, voy o'tdi va ozvabdi, kasr formasiga va Subhanovga. Voy, gapirlar ekan, mayli keling. Qani Subhanov. Keling. Mana shu yerda, shu yerda hurmatli ishtirokchilar, muxlisinglar qanchalik sizlarga sodiq ekanligi Top Music Karaoke loyihasi shundaygina ravshan bo'lib qolar ekan, o'rtoqlar. Mana sizlarmi? Bittasi unga muxlislik qilamanda, boshqasini qo'shig'ini aytayapti. Xo'sh, qaysi qo'shiq? 7-chi raqamdagi siz o'shami? Ishq ertaga siz mana ikkita variant bo'lib chiqib ketmasangiz bo'ldi, marhamat. Olislardan topmaganim, ammo aslo tonmaganim, o'ylab o'ylab qonmaganim, siz o'shami, siz o'shami. Beshonamga taqdir bitgan, yuragimni hamkor etgan, otabegim deya kutgan, siz o'shamun, siz o'shamun. Beshonamga taqdir bitgan, yuragimni hamkor etgan, otabegim deya kutgan, siz o'shamun, siz o'shamun. Yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shami, siz o'shami. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shami, siz o'shami. Qolmang deyman zavolimga, jamolingiz xayolimda, dilim dardi savolimda, siz o'shami, siz o'shami. Besha, besha onamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, siz o'shami, siz o'shami. Siz o'shami, siz o'shami. Siz o'shami, siz o'shami.
siz o'shami. Ey, gap yo'q. Siz ismingiz nima? Doston. Doston be. Siz ancha yaxshi etdingiz. Yo'q, bundan emas. Narigisidan. Rahmat. Rahmat. Xo'sh, mana rahmat sizga, Doston. Balki sizga nasib qolar. Rahmat jazo. Rahmat. Endi esa g'oliblarni taqdirlash marosimi. Dostonbek G'aybullayev, siz o'shami? Yaxshi etdingiz, keling. Marhamat, mana sizga ham yangi telefon. Top Music Karaoke'da eng yaxshi qo'shiq kuylaganlar uchun mana yap yangi telefon. Tabriklaymiz, omad.